O'zbekistonlik iqtisodchi Yuliy Yusufning fikricha dunyodagi eng qimmat ish o'rinlaridan biri O'zbekistonda. Bu Asaka zavodi. O'zbek avtosanoati mayog'iga milliardlab dollar subsidiya hamda imtiyozlar berilgan. Shunga qaramasdan, avtomobil ko'pchilik o'zbeklar uchun hanuz bir orzu bo'lib qolmoqda. 10 yildan beri mana shu odamlar sizni mashinangizdan olaman deb shu Rossiyada umri o'tib yurdi, ro'zg'aridan orttirib shu bir mashina. Biz bechoralar bir mashina minaylik endi sizni mashinangizdan. Asaka avtomobil zavodi o'tgan 20 yildan ko'proq vaqt mobaynida atigi 20 ming ishchi o'rni yaratgan xolos. Bu mamlakatdagi jami ish o'rinlarining 0.115% degani. O'tgan hafta Andijonga safar qilgan prezident Mirziyoyevga ko'ra, Andijon aholisining 30% ishsiz yoki 417 ming odamga ish o'rni kerak. Bu 20 ta Asaka zavodi degani. Prezident zavod yetarli ishchi o'rni yaratmaganini aytib, bunaqa zavoddan 5 ta qurib raqobatbardosh qilish kerak degan. Ammo iqtisodchi Yuliy Yusufning fikricha, yangi zavodlarni qurish katta xato bo'ladi. Unga ko'ra, O'zbekistonga yangi avtomobil zavodlari kerak emas. Avtomobil bozorida monopoliyani yo'q qilish uchun boj to'lovlarini kamaytirishning o'zi kifoya deydi iqtisodchi. Shunda iste'molchilarda tanlov, avtosanoatda raqib, budjetda esa nihoyat daromad paydo bo'ladi. Bundan faqat qimmat ehtiyot qismlari va shapkalardan boyigan korrupsioner hamda raqobatbardosh ishlab chiqarishni yo'lga qo'ya olmagan besamar menejerlargina yutqazadi xolos.